Bozorga mana arzonlar keldi. Bugun tart-tart bomba bo'ladi videolar. Arzon qilib beriladi-a? Arzon 15 ta sutka. Mozo. Yo'qlasa, ko'ring. Kelinlar yoshlar ko'rib beraylik. Kelishlardi. Vodiy bo'ylab dastaklar har bittasida bor. Kelish arzon qilib beraylik Mozo aka. Assalomu alaykum a'zolar, sizlar bilan Zohirullah shopping videomiz sotiladigan shved paroda sigirlarimiz, qo'g'ozlarimiz. Kepti shular narxini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Toza shved olaman deganlar Qirg'izistondan keyin shved bo'g'oz o'zimizning mestini shved bo'lsa kerak bu sigir. Keyin bitta bunaqa bo'ydor sigir, 3ta sigirimiz bor. Shularni narxini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bo'ydordan oxirigacha kuzatib bolalar videosi like bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga payshanba, sanamiz 13 iyun 2024 yil, manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani. Xudo xohlasa suti ko'plaridan, chiroyligidan, sifati zo'ridan deganlarga boshqachalardan kelibdi. Abdurahmonlar firmasiga ham sog'inmayman. Abdurahmon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Ancha sog'intirib kelganlaringizdan sog'inganlarga. Xudo xohlasa bo'lmasi bugun bo'ladi sog'jo'ring. Chiroylar ekan ham ular. Arzonlar qilib beramiz. Suti ishlayman deganlarga. Aha. Kichkina demaymiz, sutni ko'p ishladim. Birinchi nomerda aytib beraylik. Xo'sh, pastki nomerda ishladimi? 97-lik 831 57 27ga telefon qilsalaring yoki Telegram, WhatsApp yo'q-a? Yo'q, Telegram. Telegramdan yozsalaring javob beriladi. Keyinroq kelib turadigan bo'ladi. Aloqa chiqasizlar. Xo'sh, boshladik bo'lsa, qaysi birdan boshlaymiz? Rossiyskiy. Rossiyskiy bo'ydor ekan, ana bora. Mo'lli bo'yi zo'r ekan. Birinchisimi? Ha, bo'yi 45 chiqsa kerak, bo'y baland ekan, bo'y katta ekan. Yondi bolasi, birinchi bolasi Rossiyskiy parodani o'zimizda tuqqan variant chekdi bola, bu o'zimizda tug'ilgan. O'zimizda tug'ilgan. O'zimizda tug'ilgan, menimcha narsa o'zi ham. Bolasi nima ovoz? Kurak. 20 kunlik bo'ldi, jon ovoz. Zo'r ekan bolasi. Bolasi ham dadil ovoz bo'ladi ekan. Enasi ham o'zi dadil sigir bo'ladi ekan. Bo'y baland. 20 kunlik bo'lgan bo'lsa nechta sut beryapti Abdurahmon hozir? 14 litr 15 litr. Beryapti degan, ha? Hozir beryapti. Unikda beraveram. Mo'ldi 2 lekin. Kurak edi, necha kurak buni? Kurak 4 kurak. Kelajagi bog'ridan olaman deganlarga. Endi bo'ldimi? Yoshidan, kuchligidan, bo'yi 14 litr sog'layapti-yu. Unikda beraveradi dedim. Unik litrga berilaveradi. Yurishtirishlari bolasini qo'yib yuboringchi, bir ko'raylikchi, o'zini mazza qilsin. Bo'yi baland ekan. 1.45 chiqib qolsa kerak, endi taxmin qilyapman. Bo'yi 1.40dan balandligi aniqroq, lekin bo'yi baland, suvaylik, bo'ydor, bolasini ovoz ko'chat olaman deganlarga jonovor zo'r ekan-a. Ko'rsatma. Ha, bu bo'y bo'y shaqiy hisoblasa oshib ham ketyapti, to'g'ri, baland ekan-a. Sifatli ekan Abdurahmon aka. Jonovor. Qora shahzoda. Solishlarni ham ko'ramiz-a? Ko'ramiz. Savol beramiz-a? Puli nech pul? Abdurahmon puli nech pul? Yaqinroq qilib, arzonroq qilib. Bomba qala, arzon qilamiz. Hayitga, Qur'on hayitiga bir hayitli bo'lsin-chi, hayitli bo'lsin-chi, qani? Uchinchimiz Qur'on hayitga arzon qilamiz. Qani? Buni arzon. 90 aka, 26-27 deymiz. Ha, yaqinroq qilib ayting. Bo'ling. 24 yana ozgina ham bor. Dastavkalarichi? Dastavkalari ham bor. Qayga deb? Vodiy bo'lib. Shuna. Toshkentga 3 tonlik samarqandga. Shuna ichida donaga vodiy bo'ylab, 2 taga Toshkentga dur, 3 taga Samarqandga dur. Shuna ichida, to'g'rimi? Agarda kelishilsa iloji bor, donaga ham O'zbekiston bo'ylab jo'natib yuborishdi. Osmon qo'shiladi endi, haliga kelishiladi. Xudo xohlasa. Telefon qilib olasizlar, lekin moldi bo'ydoridan olaman, katta sigir olaman deganlarga yosh ko'chat, to'liq yurak chishini rasmga olamiz oxirida. Rasmga olib ko'rsatamiz. Sizlarni ko'ra olasiz. Mol zo'r ekan, ha? Mol zo'r ekan. Bu fermadan chiqdimi? Yo'q, fermadan chiqqan yo'q. Ro'zg'or uydan chiqdimi? Ha, mol zo'r ekan. Kan kirit ekan bu. Yo'qlasa, musofirdagilar, akaxonlaringiz telefon qilsa yo'lda qilib berasizmi? Yo'lda qilib beramiz. Arzon qilib beriladi? Arzon qilib beramiz. 23 kam bor desak bo'ladimi? Yo'q, yo'q, bo'laversin. Bo'lishini aytdi. Yo, inoqa deyman, bo'lishini dedim. Yo'q, 23 deyli, agar Abdurahmon. Yo'q, yo'q, siz baribir hozir o'kayotgandan keyin tushirib olasiz, bilaman. Ko'pchilik biladi ham buni. Bo'layotgan. To'g'rimi? Ha, bolasi zo'r, inasi ham zo'r. Keling, 23 deyli, Abdurahmon. Nech pul deymiz? Bo'pti, o'zingiz aytib tushunchi. 24 yarimmi? Yo'q, 24 yarimmi? 24 deying. Yo'q, 90 ga. A, bular yaqin qilib aytdingizmi? Ha, yaqin qilib aytdingiz. Tushirishda men foydasi yo'qmi? Tushirmay qo'raymi? Yo'q, 24 yarimdan kam bor. Keyingilardan tushiraveramiz. O'z ko'proq tushib berasizmi klientlarga? Ha, bu mol o'zi
Ha, yo, kinetlagi tushirasiz-a? Kinetlagi zo'r tushiyor. Tushirasiz. Sen endi nima qilasan? 1.5-400 ga qaraldi. Qaralmaydimi? Bo'laveradi. Gap-gap, ha? Mol ko'chat, jonivor bo'ydorligi zo'r. Rossiyaga olaman deganlar yo'qadi yo'q. Endi oq qoramasi, ola oqcha kamroq olgan, lekin rossiyaga paroda molni bolasi o'zi ko'rinib turibdi. Hashak ham olmas, jaydar ham olmas, katta mol. Eng qizig'i birinchi bolasidir shunchalik. Bu jonivor nima desa bo'ladi? Faqat o'sadi shekilli-a? Xuddi ko'zimga o'yitdan keyin nima kechir? Menga dur, o'sib ketganiga o'xshayapti, degizim katta ko'rinyapti. Mol bolanda ekan lekin, katta ekan mol. O'yta kishini ko'rinadi ekan. Mol zo'r ekan. Hech so'mayman, yerga yer so'maydi-ya. Odam ham bir yerda qarmog'ini yesa o'zi pul ham chiqib ketadi. Daholasa shuna bo'lsin, haligi qiziqqanlarga endi bu mol katta mol, yelanini ko'rdingizlar, o'ziga yarasha yelani ham bor. Suvaylik aloqa chiqyapsizlar. 97-ligida. 97. 831 57 27 telefon qilasizlar. Qaytaravering Abdurahmon. Zo'r ekan jonavor. Bolasini ham ko'rdingizlar, bolasi ham enasidaqa bo'lsa kerak kamida. O'zi enasidan katta bo'lishi tabiiyroq nimaki novvos bu. Bolasi novvos bo'lgandan keyin enasidan katta bo'lmasa ham bo'lmaydi. Yuzlari, ko'rinishlari zo'r. Xohlasmi molni kattaligiga yetib beradi. Jonavorni beton bilan tayyorlatdi. To betonni bilganlarga ko'rsatib qo'yapmiz. Ham pastida ham beton bor. Bu ham katta mol. Navbat endi ikkinchi molimizga. Bolasi xunajin shved paroda olaman deganlarga. Mesni o'zimiz shved-a? Chayda Savatskiy Qirg'izistondan o'tmagan ekan. O'tganmi Qirg'izistondan? Yo'q, Qirg'izdan ekan. Qani? Qirg'iz. Qani tamg'asi yo'q. Qulaq Qirg'izdan ekan. Qani? Qirg'iz ekan, Qirg'iziston. Qirg'izistondan ekan. Qirg'iz toza shved. Qirg'izistondan o'tibdi. Qirg'izistondan kelgan ekan, tamg'asi yo'q ekan lekin. Xo'sh, bolasi yangi ekan. Yangi. Kuchli. Bolasi sementali qo'ygan. Oqmona egasi aytdi. Egasini gapi sementali qo'ygan. Qani to'xtating bolasi. Talaxni to'xtating. Ha, xo'sh, tortib turganlarsa. Kallasi tortibdimi? Shvetul. Gibrid. Xullas gibrid chiqqan. Enasi shvet ko'rdingizlar, otasi sementali bo'lgan yoki urug' shvet sementali bo'lgan. Chiroyli bola beribdi lekin. 3 kunlik bo'ldi. 3 kunlik bo'ldi. Bolasi 3 kunlik. Nechinchi bolasi bu? 3-uchinchisi. Ha. Chichi. Ko'ramiz lekin oxirida. 8 ta bo'lsa kerak. Xo'xsiz qog'oz yelan. O'shab ketadimi? Mol yelani chiroyliroq. Mol o'zi ham chiroyliroq jonivor. Rangi ham toza ekan jonivor. 18 litr suti bor. 5 litrga libbo ijoda beramiz. Samarqandga Toshkentga emas ketgan. 18 ta sog'layaptimi? 18 ta sog'layapti. 15 litrga beramiz. Uyga bor 18 kelsa. Ming rahmat aytsam. Xonjonon xotin. Dog'lasa 18 ta suti bor, 15 taga berilaveradi. Dog'lasa bemalol deyilyapti. Molni suti ham ko'paganda jonivorda. Ha, bolasi endi 3 kunlik. Hali rosmona sutga ham kirib olgan yo'qdir, lekin idishi chiroyli ekan jonivor. Bo'yi 1.25 bilan 1.30 atrofida chiqadi. 1.25 boring 1.27 atrofida chiqsa kerak. 1.30 yozmas bor. Ammo yelindorligi zo'r, mol tapalag'i mol. Idishi ham zo'r, molni qoni chiqib turgan bo'lsa ham yemishi zo'r, yemog'i zo'r ekan. Ko'rinishi zo'r jonivor. Toza toza shved olaman deganlarga, yamlanmagan mol. Sifati zo'ridan olaman deganlarga, hali polmonligi, suti ham zo'r bo'lsa, bolasini ko'rsatsizlar, bolani ham zo'r berib qo'yibdi. Gibrid. Ancha-muncha molni to'g'risidan o'tadi bu gibridlar. Kerak bo'lsa otasidan ham, onasidan ham o'tib ketadi. Katta bo'ladi, ha. Puli nechik pul? Qani, Madrohma birlashtirish. Qani? Arzon qilamiz. Nech pul? Zo'g'dan aka, talashmaysizmi, talashasiz. Qaysi bo'ladigan qilib aytavering naringda. Ha, yaqin qil. Ha. Kam bor? Kami bor. Ashon 18 deb qo'ysak bo'lmaydi? Yo'q, o'zi yaqin aytdingizmi? Yaqin aytdingizmi? Agar nima bo'lsa-chi, 18 ta sut sog'ib beraman, sizga ham olib beraman. Yo'q-e, 100 dollardan. Sutigami? Ha. Yo'q-e. 100 dollardan. Ha. Bo'laveradi. Kelishlarda? Ha. 19 dedingizmi? 19. Ha, bunda ham qayerda dastlabkasi? Zo'g'dan tushib bermayapman. Bugun tart sotamiz. 500 ming kami bor. Nechchi? 18.5 ming kami bor. 3-uchinchi bolasiga, bolasi 1000 15 litr sutga. Aha. Vodiy bo'ylab dastlabkasi meni xizmatimda. Siz bo'yingizda xohlasa, vodiy bo'ylab dastlabkasi naqd ichida 18 million beya. Kelinglar 18.50 shetiga. Ha, tushasiz ekanda men tushishni bilganda so'rardim. Tushmaydi bo'libman. Bitta oqsa-chi, Toshkentda dastlabkasi menda 5 platni. Aha. Naqd ichida qabilladi. Muhimi ikkita mol chiqsa bo'ldi. Bo'g'oz ham bitta molga kiradi, to'g'rimi? Bo'g'oz tanlaysizlarmi? Yana bolasiga tanlaysizlarmi? Xullas, ikkitasini. Bitta bo'za qo'shib olsa ham olvorta deyman. Yo'q, bo'lmaydi, demoqchi bo'lganim, ikkita molni yana bolani aytmayapsim demoqchimanda. Yo, bitta, bitta bo'za qo'shib olsam olvorta deyman, lasa gapni. Bo'laveradi. Aloqa chiqasizlar.
arzon qilib beriladi, qo'shib beraman degan, mana qo'shiban beriladi ekan. Bozor xohlasa cholimonlar. Bu vollarda aytgancha anaqa mendan so'rashyapti-da. Hozirdan bo'layotmanligi anaqa sutimni bo'zalar? Bor. Bo'lib turibdi. Shunaqasidan. Sutimni talab qilyapti. Hozircha, hozirmi? Kattadan olsadan bor sutimni olaman degan. Bor? Bor. Sementdan novoslar ham bor deyapti. Xohlasa bu haliginaqa yangi tug'ilgan bo'zorlardan bo'ladi. Aloqachi xohlasa yurishtirishlari. Ammo yeyman deydi ekan. Faqat Qirg'izistondan o'tgan shved olaman deganlarga, ammo to'ni toza ekan jonivorlarda. Mol zo'r ekan. Mol pokiza, o'tgan toza ekan, bolasa chiroyli ekan. Bolasi kuchli bo'ladi. Jonivor kuchli bo'ladi. Yurishtirishlari, ko'rinishlari zo'r, aloqachi xohlasa arzon qilib ber. Qaytaraveraman Abdurahmon. 19 emas, 18 yarim ekan bor. 18 yarim ekan bor. Tart tart sotamiz. Qani yelinni ko'rib pech tortinchi. Yuraveringchi ha Abdurahmon. Sizga bosh olib. Ha, yuravering. Yelinni yaxshi ko'rib beraylik. Kelishladi. Vodiy bo'ylab dastaklar har birtasida bor. Kelishi arzon qilib berdim hozirlik. 97lik 831 57 27. Telegramda yozsanglar, telefon qilsanglar javob beriladi, doim bo'ladi. Navbat 3-chi molimizga shvetni bo'g'ozdan olaman deganlarga bitajadan kelganchiklar, bitajadan chiqqanchiklar. O'xshaydi ekan. Buni bo'y balantroq. Narigini bo'yini aytdik, bu 130 atroq chiqsa kerak. Bu xonajimmi? Tutqanman bitta. Doki birinchisi. Birinchisini tug'adi. Kurak ichi. To'rt kurak. Kurak to'rtta. To'rtdan bir qara. To'rt kurak. Oyi kirgan. Oyi kirgan. Birinchisini tug'adi, kuragi to'rtta, bo'yishi 130 atroq chiqsa kerak. Undan ko'ra balantroq. Endi taxmin qilinyapti, lekin yo'g'onligi yo'g'on. Ular ham chiroyli ekan ha buniki ma? Shaqlarni ham qarang, bir xilda. Ha, shaqqa ham o'xshaydi ekan. Shaqlari ham o'xshaydi. Bu ham Qirg'izistondan kelgan shved. Birinchisini tug'adi, voyaga yetkazib qo'yilgan ekan. Omad semiz ekan ha mana. 92 ta okalab bo'ynar. Eti baland ekan jonim. Semiz. Tashini eti, beti eti baland ekan. Semiz ekan ha. Yurishtirishlari zo'r, ko'rinishlari zo'r. Yosh ko'chat olaman yoki hozirgina jiblab olaman deganlarga ma'qul keladigan shved. Chiroyli shved. Ana. Ana yoshlangan ko'raylik-chi. Ko'yini ko'rib qo'y. Aha. Yaxshi ekan-a? Yoshlar ekan. Pulini nech pul bilasiz, Abdurahmon? Yo, beraveraman. Nech pul? Bularni arzon aytaylik. Ashet. Tars, tars, tars. 19 yarim million kabi. 19 yarim? Ha. Dastakasi bunda ham bor. Dastakasi bor. 18 deymizmi? Yo'q, 18 yarim deymizmi? Nech pul deymiz? Yoshlangan bir tars, tars dedingiz. 19 million kabi bor. Bonus deyodiz buni? Bonus deyodiz. Shumi bonus? A, bo'ldi, o'xshaydi, 18 million. Kamma kelishlar. Tars, tars. Sotiladi. 18 million 500 ming so'm. Oyi kirgan, bo'g'oz, kunlik yo'qolgan, xolasa shved tozasidan olaman, yoshidan olaman, ko'chatdan. Ko'chatdan olaman deganlarga sifati zo'r. Ammo yelinni yaxshigina solsa kerak, mol chandirli mol, lekin orqa tomondan ko'rish. Topib kelsin, yo'q topib keldi, topchiga. Zotligidan so'raganlar. Omnatlardan sog'inib ketdingiz. Mana motam tamg'asi bor, Qirg'iziston tamg'asi. X urilgan tamg'asi bor ekan, mol sifati zo'r, ko'rkam mol, hamma yo'g'i joyida, ko'rinishi zo'r. Aloqa qo'shqosli. Sirg'alari Qirg'izistondagi urilgan, Qirg'izistondan kelgan. Molni yuvoshligi ham zo'r. Ha, mol yaxshi ekan jonivor. Qolgan 12 ta unta beraveray. Beradi-da olsa. Aloqa qo'shqosli. Telefon qilsalar arzon qilib beradi. 97lik 831 57 27 ga telefon qilib olasiz. Tarta. Bo'ladi, adolasi tarslar bo'lib ketadi yana. 500 million qaramayman. Aha. Yo'lda qilib beriladi kelindilarga. Kelaman. Musofirdan men dedim bu. Qirg'izistonmi, Qozog'istonmi? Aha. Arzon qilib beriladi. Kelaman deganlarga lakasa tashab beraveradi doim. Doim. Doim bo'ladi shunaqalar, ha? Doim xohlasa. 20 ming 35 ming yetmoq. Aha. 20 dan 30 tan nechta bor deganlarga dolasa bo'ladi. Aloqa chiqishlar mol zo'r ekan. Endi sog'ishlarni ko'ramiz. Sigillarda navbat endi sog'ishga. Shvetdan boshlab sog'ib beramiz, keyin rossiyskin sog'ib beramiz. Dolasi Abdurahmon. Arzon bo'lmas. Tars, tars, tars. Dolasi nima bo'ladi? Dolasi qani? Telefon qilib o'ylab dolasi arzon qilib kelishtirib beriladi. Yo'lida qilib dolasi Gülaz Zijon tuvallar. 97'lik 831 57 27 gel o kadar çıkarsın. Ekte bana sokar mısın? Ama. Durur mu? Çıkışsak seninle. Yok. Adam oturursa adamdır. Çıkışsak. Şası görünce de yapırdı. Doğru ise bana on tamamen sokıştı başlandı. Çat tamamen indi bana. Bu sigirge umma hali yuvaşlı gibi boyunca güçlü giden anlamadı. Yok hadi yönelik ana. Bunlar en sokıştı.
Bola sen ma'da men ham sog'aman deyapti-ku. Qadam. Qapollar zo'r ekan, o'ngali qoladi. Qapollar zo'r ekan. Qani. Ha, mashina olib turadi-ku. Lekin yuvoshligi uchun ko'rsatsizlar. Hali beg'am ekan mol, semiz mol, bemalol qo'yib yordim degan dumini. Aloqa ish qurasizlar. Bo'yniga ham baylab qo'yilgan anvarg'an tushuna olmay to'g'ri qolasizlar. Bolasi tortyapti, nimadir qilyapti, baribir. Hali e'tiborga olmas, bemalol turib jonavor. Ko'rsatmasin. Endi sizni hammasini olib beramiz, Abdurahmon. Hammasini olib beramiz, o'rtada uzib turib. Bo'ladigan ko'rsam, lekin sog'olayotgan paqir ham 20 talik paqir, u 5 talik, 10 talik paqir emas, lekin katta paqirga sog'olayapti. Sizni ko'pligi uchun katta ham qo'yildi. Eman qo'yibdi. Jonavor. Yo'q, sog'ishni boshladik. Aslida idish shart emas edi, bu M1 bo'ldi. Endi ko'rsatib qo'yapmiz. Xohlasa bolasi kuchli. Xohlasa arzon qilib beriladi. Endi navbat Rossetskiyni sog'ishga. Rossetskiyni sog'ishni boshladik. Rossetskiyni ham ko'rib turibsizlar, kattaligini ikki tomondan soqqanda ham jonivor yuvosh, ko'chat ham hamma tomonlama bor ekan. U katta paqir ham bu katta molni oldida nima qilib bo'lyapti? Kichini bo'lyapti to'g'risi. Bundan o'zib turamiz ozgina, sog' bo'ladi deganda ko'rsatamiz. Xohlasa bo'ldi desam bo'laveradi mana. Rossetskiyni ko'chatdi. Bo'ladi? Ha, bu ham yaxshigina sib berib qo'ydi. Bu ham mana ko'rib turibsizlar, katta paqir. Menimcha bu ham 10 tani atrofida. 9 tani oshiq o'xshayapti, 10 tani atrofida deydi. Ko'pigidan tashqari 9 litr yozishyapti. Ne to'xtang. Sig'masak esig'adi ekan. Bir naqmay qo'yavering, qo'ymay qo'ying, ko'targan tekib ketmasin. Xohlasa mana. Ha. Sog'lishlarini ko'rdik, xohlasa napollari ham zo'r. Ikki tomondan soqqanda ham jonivorlar yuvoshligi ekan, bemalol ekan. O'ngmi, chapmi? Xohlasa erkak kishi, ayol kishi bemalol, ha, sog'laveradi. Erkak kishi, ayol kishi. Xohlasa sog'laveradi. Arzon qilib beriladi. Arzon qilib beriladi. 97lik 831 57 27 Telegramdan yozsanglar ham javob beriladi, telefon qilsanglar ham javob beriladi. Shunaqasidan olaman, ko'chatidan olaman deganlarga videoni podlisa qilib qo'ysanglar, aka uka qanday shular yordam bo'ladi. Keyinroq kiritiladigan bo'ladi. Esa olgan sigirlaringiz beshikka shular yetib borsin, olganga sotganga Alloh baraka bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.